Ziyorat. O'zbekistondagi eng ommaviy an'analardan. Har kunda shu Buxadinjonni ziyorat qilib ketamiz. Farzandlarim sog'-salomat bo'lishlarini. Xo'jayinim dardga chalindilar, shu kishini endi dardlarga shifo berishlarini so'rab keldim. Nafaqat katta shaharlar, balki tumanlarda ham mavjud yuzlab qadamjolar yoshu qari, dunyoviy va dindorni birdek jalb etadi. Jurnalist Eldor Asanov qadamjolar o'z vatandoshlari hayotida qanchalik katta ahamiyatga egaligini o'rganadi. Odamlarda qanaqadir ma'naviy ozuqa kerak odamlarga. Shu maqsadda kimdir keladi, masalan, gunohini kechirishni so'raydi, kimdir niyatlari amalga oshishini xohlaydi. Shunchaki bunaqa hududlarga kelsa, o'zini bir Allohga, Xudoga yaqinroq his qiladi ba'zi birovlar. Shunaqa qarash bor odamlarda. Ya'ni shu yerga kelib tilak tilasam amalga oshadi degan ishonch bor. O'zbekistondagi ziyorat qilish an'anasi islomiy amallarga tayanadi. Lekin bu qadamjonlarning juda ko'p tarixan shamonlik, zardo'shtilik va hattoki boshqa dinlarga ham borib taqalishi aniq. Shunga qaramasdan, O'zbekistondagi ziyorat odatlari mana bir necha asrlarki o'zgarmasdan, mutasib islomu va hattoki so'nggi davr sovet cheklovlaridan ham eson-omon o'tib kelgan. Ziyorat odati 1000 yildan oshiqki O'zbekiston hududlarida hukm surayotgan eng yirik din islom doirasida nega bu qadar gurkiragani sabablari ma'lum emas. Biroq bugun ayni qadim an'anani savol ostiga olayotgan musulmon o'zbeklar ham bor. Islomda faqat shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Madina Munavvaradagi qabrlarini ziyorat qilishga ruxsat berilgan. Unda ham o'sha u kishidan vosita qilib biron bir narsalarni so'rashlik yoki u kishiga atab biron bir narsalar qurbonlik qilishlikla sadaqalar berishlikla umuman qat'iyan man qilinadi. Sababi bu shirk bo'ladi. Islomda buni o'rni yo'q. Ya'ni O'zbekiston bilan solishtiradigan bo'lsak, O'zbekistonda ham mana shu afsuski xurofotlarga to'lgan bu kabi joylar. O'zbekiston rasmiy diniy doiralari ziyorat amalida islomga zid holatlarni ko'rishmaydi. Aksincha, mamlakatda tarixiy qadamjolarga borish bugun rag'batlantirilmoqda. Umuman avliyolarga hurmat juda eskidan bor bu narsa. Va islomga zid emas. Endi fundamental islomni tanlab olgan mamlakatlar ularni o'zlari uchun bu ularni huquqlari, ixtiyorlari. Lekin an'anaviy ravishda bu narsa qayerda mavjud bo'lgan bo'lsa, xalq hurmat qiladi va an'analarini davom ettiradi. Shuning uchun bu yerda zid joyi yo'q. Oxirgi yillar mavjud qadamjolar kengaydi, qayta tiklandi. Bir asrga yaqin yopiq turganlari esa ochilmoqda. Lekin o'zbekistonlik ichki ziyoratchilarni sayyohlik rasmiylari shu paytgacha deyarli ko'rishmadi. Bugunchi ichki sayyohlarimiz yil yakuni bo'yicha 8 million 855 ming deylik, shu 9 millionga yaqin viloyatdan viloyatga o'tib yurishlari ma'nosida shakllanib kelgan ziyoratgohlarga chiqish, aytaylik, o'sha ichki sayyohlar uchun deydigan bo'lsak, arzon turdagi mehmonxonalarni barpo etish, yo'lga qo'yish, ular uchun kerakli bo'lgan o'sha logistikani, o'sha transport qatnovini ta'minlab berish ular uchun qulay bo'lgan sharoitlarda. Tadbirkorlar tomonidan agar o'z xodimlarini jo'natadigan bo'lsa, ular har qanaqangi soliqlardan ozod qilinyapti. 9 millionli ichki ziyoratchi 32 millionli mamlakat uchun juda katta raqam. Biroq O'zbekistonda ziyoratgohlar faqat an'ana emas. It was the deadliest attack targeting New York since 9/11. 1990 yillardan beri yuzlab o'zbeklar Taliban va Al-Qoida guruhlariga qo'shildilar. So'nggi yillar esa Istanbul, Stockgolm va Nyu-Yorkda O'zbekiston fuqarolari terror hujumlariga ham qo'l urishdi. Aynan qadamjonlarni ziyorat qilish bir yagona vosita radikalizmga qarshi kurashda deb qarash unchalik to'g'ri bo'lmasa kerak. Bu nimaga 100 millionlab Naqshbandiy izdoshlari, Bahauddin Naqshband yo'nalishlari bu insonlarga to'g'ri keladigan, to'g'ri deb qabul qilingan. Va ular, yana aytaman, islom dinini to'g'ri yetkazishda juda katta rol o'ynagan. Ana shu ma'noda albatta islom dinini to'g'ri tushuntirishga xizmat qiladigan hamma narsa, jumladan bularni ham ta'limotlarni o'rganish, hayot yo'llarini o'rganish albatta boshqa yot g'oyalarga qarshi kurashda vositalardan biri bo'lishi mumkin. Qadamjolarni ziyorat qilish muayyan doiralarda bahsli bo'lishi mumkin. Lekin O'zbekistonning bugungi kunida
muhim o'rin tutayotgan ushbu qadimiy meros erta ham hayotning ajralmas bir voqeligi bo'lib qolish ehtimoli katta. Asrlar davomida saqlangan madaniyatning bir qismi. Madaniyatni men o'zim yaxshi yoki yomonga ajratmayman, hammasi meros. Qaysinidir ahamiyati buyukroq, qaysinikidir kichikroq, lekin hammasini eslab qolish kerak, yodda tutish kerak va agar xalq orasida ehtiyoj bo'lsa, u yashab qolish kerak deb o'ylayman. O'sha ziyoratgohlar madaniyati ham o'lmagan, hali ham tirik, hali ham rivojlanyapti. O'sish bor, o'zgarish bor bu jarayonda. Samarqand oblastidan Pastdarxon rayonidan keldik. Yoshim 70, 48-chi yilman. Romanovich prezidentimiz xalqiga har doim yordamini ayamasin, xalqini izozlasin, qo'llasin, qurisin. Bandalarning oyliklari yaxshi bo'lsin, ishlarga hammani o'g'il-qizi joylashsin. Shularni qatorda meni balalarim ham joylashsin.